o'n to'rtinchi trek o'ttiz ikkinchi bob david bekker koridorda uch yuz birinchi raqamli xona eshigining qarshisida to'xtadi sarson sargardolikda qidirayotgan uzugi mana shu naqshinkor eshikning ortida allaqayerda yotganini o'ylab yuragi hapriqib ketdi milliy xavfsizlik masalasi ichkaridan harakat tovushlari uzuq yuluq ovozlar quloqqa chalinardi david eshikni taqillatdi eshik orqasidan dag'al nemischa tovush yangradi jo ja. bekar javob qaytarmadi jo ja. eshik qiya ochilib undan semiz bashara ko'rindi bekar iltifot bilan tabassum qildi erkakning ismini bilmagani uchun so'radi dues cherjo germaniyaliksiz shundaymi erkak nima gapligini tushunmay bosh irg'adi Becker sof nemis tilida gapini davom ettirdi bir daqiqa vaqtingizni olsam maylimi ma? erkak norozi qiyofada boqdi vas viles du nima kerak senga bekker eshikni taqillatishdan oldin nima deyishni o'ylab olmaganidan afsuslandi va xayoliga kelgan ilk so'zlarni aytib yubordi sizda menga kerak bir narsa bor bu jumla vaziyatga noxos eshitildi shekilli nemisning ko'zlari qisildi eynring dedi bekar

bekar haddidan oshib ketganini tushundi va asabiylashib zalga ko'z tashladi o'zi bugun shundoq ham kasalxonadan haydab chiqarilgani yetarli bo'lganda mehmonxonadan ham quvilish niyati yo'q edibaqrda Nem, nemis yig'ishtir oyog'ingni bekar erkakning bilqillagan barmoqlarini ko'zdan kechirdi ularda hech qanday uzuk ko'rinmasdi maqsadga yetishimga ozgina qoldi deb xayolidan o'tkazdi u ring qaytardi bekker biroq javob o'rniga eshik yuzining oldida qarsillab yopildi david bekker nima qilarini bilmay shinamgina koridor devoriga ilingan salvador dali asarlaridan birining nusxasiga tikilgancha uzoq muddat turib qoldi rasm ham vaziyatga munosib achchiqlandi u Surrealizm. men qo'rqinchli tushda qamalib qoldim bugun ertalab o'z kravatida uyg'ongan yigitning kuni ispaniyada allaqanday uzukni topish ilinjida allaqanday mehmonxonadagi allaqanday nemisning eshigini buzib kirish bilan yakunlanyapti stratmorning jiddiy ovozi yigitni voqelikka qaytardi siz uzukni topishingiz kerak bekkar chuqur nafas oldi va taqdirni so'kishdan to'xtadi yigitni uyga qaytish sog'inchi chulg'ab oldi uyga qaytish chiptasi esa shundoqqina ro'parasidagi uch yuzi birinchi eshik ortiga yashiringan tilla uzuk edi david o'sha uzukni qo'lga kiritsa bo'ldi ortiq hech nima uni bu yerlarda bir daqiqa ham tutib tura olmaydi david chuqur nafas oldi shaxdam qadamlar bilan eshikka yaqinlashib zarb bilan taqillatishni boshladi keskin chora ko'rish vaqti kelgandi nemis eshikni siltab ochib norozilik bildirish uchun og'iz juftlagandi ammo bekker uni gapirgani qo'ymadi cho'ntagidan meriland squash klubi tomonidan berilgan id kartasini chiqarib o'shqirdi politsia keyin xona ichiga yo'naldi va chiroqlarni yoqdi nemis voqealarning bunday rivojini kutmagandi Jumlik saqlansin bekker inglizcha so'zlashga o'tdi bu xonada fohisha bormi u atrofga bir qo'r nazar tashladi xonada 4 yulduzli mehmonxonada topilishi mumkin bo'lgan hamma narsa atirgullar shampan vinosi ikki kishilik shohona kravat mujassam edi biroq russiyo hech qayerda ko'rinmasdi bekkerning e'tiborini zich yopilgan vanna eshigi tortdi prosttar nemis vanna tomon xavotirli nigoh tashladi u david tasavvur qilganidan ham semizroq edi nemisning jun bosgan katta ko'kraklari qatlam qatlam bo'lib ketgan qorni tomon osilib tushgandi alfonso o'n uchda mijozlarga taqdim etiladigan tungi xalatning belbog'i uning beliga uchma uch, uch yetib turardi bekker ro'parasida alanglab turgan gigantga qovoq ostidan o'qrayib qaradi ismingiz nima nemisning qip qizil yuzida qo'rquv alomatlari paydo bo'ldi vas vils du nima istaysan men Mian... sivilya politsiyasining xorijiy sayyohlar bilan ishlash bo'limidanman xonangizda fohisha bormi nemis vannaxonaga tahliya bilan qaradi va biroz ikkilandi ja nihoyat tan oldi u fohishabozlik ispaniyada noqonuniy ekanidan xabaringiz bormi nein yolg'on gapirdi nemis men bilmagandim hoziroq qizni uyiga jo'nataman bunga endi kech bo'ldimi deb qo'rqaman dedi bekker hukmron ohangda va xona bo'ylab viqor bilan yura boshladi biroq sizga bir taklifim bor nemisning nafasi tiqilib qoldi taklif shunday men sizni mahkamaga olib ketishim mumkin hoziroq beker ma'noli sukot saqladi va barmoqlarini qirsillatdi yoki nima nemisning ko'zlari qo'rquvdan ola kula bo'lib ketdi yoki biz siz bilan kelishuv tuzamiz qanday kelishuv ispan politsiyasida poraxo'rlik haqidagi hikoyalarni nemis ko'p eshitgandi sizda men istagan narsa bor maqsadga ko'chdi bekkar ha ha albatta ishi oson bitayotganidan quvonib ketgan nemis jilmayishga urindi va stol ustida turgan hamyoni tomon shoshildi qancha so'raysiz

lagandek yalpoq kallasini changalladi meni kechiring bekker xona o'rtasida turgan vazadan bir dona aturgulni sug'urib olib uzoq hidladi va polga uloqtirdi so'ng nemisga o'girilib dabdurustdan so'radi qotillik haqida nimalarni bilasiz nemisning yuzidan qon qochdi

mordun u u odam ha u qotillik qurboni bo'lgan biroq bunday bo'lishi mumkin emas nemisning nafasi qisilib qoldi men o'sha yerda edim osiyolikning yuragi xuruj qildi men o'z ko'zim bilan ko'rdim hech qanaqa qon hech qanaqa o'q yo'q edi bekkar bosh chayqadi ko'rganlarimiz hamisha ham haqiqat bo'lavermaydi nemisning rangi dokadek oqarib ketdi beker ichida jilmayib qo'ydi uning yolg'on ish berganda bechora nemis terga botib ketdi nima istaysiz mendan duduqlanib so'radi men hech narsa bo'lmayman. Bekar yana xona bo'ylab yura boshladi qurbonning qo'lida tilla uzuk bor edi menga o'sha kerak men menda u yo'q bekker afsus bilan xo'rsindi va vanna tomonga ishora qildi Rossiyochi, shabnam tomchisi erkakning qon qochgan yuzi qizarib ketdi siz shabnam tomchisini bilasizmi yaltiragan peshonasidagi terni ko'ylagining yengi bilan artib endi gapirishga og'iz juftlagan ediki vanna eshigining lang ochilishi uni to'xtatdi ikkala erkak ham o'sha tomonga qaradi russiyo ye va granata vanna xona bo'sag'asida bor go'zalligini namoyish etib turardi qizning beliga o'ralib tushgan uzun to'lqin simon qizil soch bekamu ko'z badan to'q kashtan rangli ko'zlar katta tekis peshona qizning ustidagi nemisnikiga hamohang tungi xalat belbog'i keng bo'ksasiga ustidan yengil bog'langan yuqori qismi biroz osilib russiyoning oftobda toblangan yelkalarini ko'z ko'z qilib turardi qiz qat'iyat bilan yotoqxonaga qadam tashladi sizga qanday ko'mak berishim mumkin so'radi u dimoq bilan inglizcha so'zlab beker ro'parasida turgan jozibador ayolga tikildi va pinagini ham buzmasdan menga uzuk kerak dedi sovuq ohangda siz kimsiz o'zi talabchan ohangda suhbatni davom ettirdi qiz beker andaluziya shevasida so'zlashga o'tdi politsiya zobiti qiz qah qah otib kulib yubordi bo'lishi mumkin emas javob qaytardi u ispanchada bekkrning nafasi ichiga tushib ketdi russiyo baqaloq nemisdan ko'ra ancha pishiqligi ko'rinib turardi biroq u o'zini qo'lga olib sovuq ohangda javob qaytardi bo'lishi mumkin emas buni isbotlash uchun mahkamaga olib borishimni istarsiz balki russiyo miyig'ida kuldi taklifingizni qabul qilib sizni uyatga qo'yishni istamayman xo'sh kimsiz siz beker bitta gapga yopishib oldi men sivilya poitiyasidanman russiyo u tomon qadam tashladi siviliyadagi har bir zobit menga juda yaxshi tanish ular mening eng yaxshi mijozlarim bekar qizning o'ziga yeb qo'ygudek tikilayotganini his etdi taktikani o'zgartirish kerak edi men politsiyaning turistlar bilan shug'ullanuvchi maxsus bo'limidanman hoziroq uzukni menga bering aks holda sizni idoraga olib ketaman va va nima so'radi qiz devidni kalaga qilgandek qoshlarini uchirab bekker nima deyishini bilmasdan dami o'chdi reja barbod bo'layotgandi qiz nega unga ishonmayotgan ekini rusiyo yigitga yaqinroq keldi sizning kimligingizni ham nima istashingizni ham bilmayman biroq hoziroq xonadan qorangizni o'chirmasangiz mehmonxona qo'riqchilarini chaqiraman ana shundan keyin haqiqiy politsiya kelib sizni hibsga oladi politsiya zobiti nomini qalbakilashtirishga uringaningiz uchun stratmor ikki daqiqadayoq uni turmadan olib chiqishiga qurbi yetishini yigit yaxshi bilardi ammo bu ishlar ovoza qilinmasligi zarurligi tayinlangani uchun bekker politsiyani o'rtaga aralashtirolmasdi yigitga yetishiga bir necha qadam qolganda russiyo to'xtadi va diqqat bilan unga tikildi yaxshi xo'rsindi bekker ovoziga taslim bo'lgandek tus berib men siviliya politsiyasidan emasman meni bu yerga aqshdan uzukni topish uchun yuborishdi boshqa hech qanday ma'lumotni oshkor qila olmayman uzukni bersangiz istaganingizcha pul to'lashim mumkin o'rtaga cho'kkan uzoq jimlikdan keyin russiyoning lablarida ayyorona tabassum jilvalandi haqiqatni aytish unchalik ham qiyin emas ekan shundaymi dedi u va kursiga o'tirib oyoqlarini chalishtirib oldi qancha to'lamoqchisiz uzuk uchun qizning rozilik bildirganidan bekkerning yelkasidan tog' ag'darilgandek bo'ldi savdolashib o'tirishga tobi toqati yo'qligi sabab lo'nda qilib dedi yetti ming peseta beraman bu besh ming aqsh dollari demak bu pul uzukning asl narxidan 10 marta qimmat o'yladi yigit ichida russiyo hayratlanib qoshlarini kerdi bu judayam ko'pku ha shunday kelishamizmi qiz boshini chayqadi xo'p degan bo'lardimu lekin million peseta o'ylab o'tirmasdan oshirdi devid menda bori shu ey xudoyimey jilmaydi rossiyo siz amerikaliklar umuman savdolashishni bilmaysiz bizning bozorlarda bir daqiqa ham yasholmasdinglar naqd pul hozirroq to'layman dedi bekker kurtkasi cho'ntagidagi konvertga qo'l uzatarkan men faqat uyga tezroq qaytishni istayman xolos rusiyo yana bosh chayqadi ilojim yo'q bekkerning jahli chiqib ketdi nega endi chunki uzuk menda emas uzr so'ragan namo dedi qaz uni allaqachon sotib yubordim o'ttiz uchinchi bob tokugen numataka ofisida qafasdagi yo'lbarsdek u yoqdan bu yoqqa asabiy yurardi shimoliy dakata hanuz aloqaga chiqqani yo'q la'nati amerikaliklar mas'uliyat hissi nimaligini bilishmaydi shimoliy dakotaning telefon raqami bo'lganida edi numataka hech ikkilanmasdan allaqachon unga o'zi qo'ng'iroq qilgan bo'lardi u bunday ishlashga chidab turolmasdi eng boshida numatakaning xayolidan shimoliy dakota bergan taklif aslida raqiblaridan biri amalga oshirayotgan tuzoq bo'lishi mumkin degan fikrlar kechgandi hozir yana o'sha mashhum o'ylar uning miyasini chulg'ab oldi ichini it tirnagan numataka ortiq bir joyda kutib o'tirgandan ko'ra biror foydaliroq ma'lumot topish ilinjida ofis eshigidan tashqariga otildi va shaxt bilan numete korporatsiyasining asosiy zali tomon yo'naldi yo'l yo'lakay uchragan har bir xodim yonidan shamoldek o'tib ketayotgan xo'jayiniga chuqur ehtiroam bilan bosh egib ta'zim qildi numataka ishchilarining ta'zim bajo keltirishi uni qattiq yaxshi ko'rishlaridan emas shunchaki odob yuzasidan ekanini yaxshi bilardi yaponiyada xodimlar hatto eng bag'ritosh boshliqqa ham bosh egishi odatiy hol hisoblanadi numataka hech qayoqqa qayrilmasdan to'g'ri kompaniyaning bosh kommutatori tomon yurdi numete korpda bo'ladigan barcha qo'ng'iroqlar 12 ikki kanallik kommutator terminali korenso 2000 ming orqali boshqarilardi xonada o'tirgan operator ayol band bo'lsa ham numatakani ko'rib ishini darhol to'xtatdi va o'rnidan turib egilib ta'zim bajo keltirdi bezovta bo'lmang dedi numataka operator indamay joyiga o'tirdi bugun soat 04:45 to'rtu qirq beshda shaxsiy liniyamga telefon qilishdi bu qo'ng'iroq qayerdan turib amalga oshirilganini aniqlab berolmaysizmi dedi numataaka oldinroq bu ishni qilish xayoliga kelmagani uchun ichida o'zini so'kab operator qult etib yutindi va biroz qo'rquv -qo bilan gap boshladi bu mashinada qo'ng'iroq qiluvchining shaxsini aniqlay olmaymiz janob ammo istasangiz men telefon kompaniyasi bilan bog'lanishim mumkin ishonchim komil ular yordam bera oladi telefon kompaniyalari bu borada ko'mak ko'rsatishiga numataka shubha qilmasdi bugungi raqamli asrda maxfiylik o'tmish sarqiti bo'lib qolgan telefon kompaniyasi sizga kim qayerdan turib qo'ng'iroq qilganini va qancha muddat suhbatlashganingizni ipidan ignasigacha aytib bera oladi hoziroq ishga kirishing buyruq berdi u va qo'shib qo'ydi aniqlashingiz bilanoq menga xabar qiling o'ttiz to'rtinchi bob xeyl bir fursat ochiq havodan nafas olish uchun tashqariga chiqqanidan quvongan syuzan not uchda isquvarning qaytishini kutib yolg'iz o'tirardi lekin tanho qolish syuzanga orom bermadi aksincha hozirgina eshitgani tankado va heyl o'rtasidagi aloqalar haqidagi xabar uning miyasini parmalay boshladi qo'riqchilarni kim qo'riqlaydi dedi u o'ziga ques kustodet ibsos kustodes bu jumlalar boshida tinmay aylanishdan charchagan qiz ularni quvib chiqarishga intilib ko'z oldiga davidni keltirdi david ispaniyada ishongim kelmaydi ish qilib hammasi joyida bo'lsin qiz xo'rsindi va tezroq jin urgur kalit so'zni topib bu ko'ngilsizlikka barham berishni ich ichidan istadi syuzan qancha vaqtdan beri bu yerda isquvarni kutib o'tirgani hisobidan adashib ketdi ikki soat bo'ldimi yoki uch eshikdan kriptoga qararkan tezroq terminalidan chiyillagan tovush chiqib isquvarning qaytganidan darak berishini istadi biroq jimjitlik unga quloq tutmagandek cho'zilishda davom etardi yozning yakuniy pallasidagi quyosh yer yuzini tark etgisi kelmagandek erinibgina botdi bosh uzra osilib turgan avtomat lampalar qorong'u tushganini bildirib yorqin shula taratib yubordi isquvarni jo'natganidan beri juda ko'p vaqt o'tib ketganini sezgan syuzan asabiylashdi kompyuter oynasidagi isquvar dasturiga qarab bo'la qolsangchi shunchalik ham kuttirasanmi dedi sabrsizlanib so'ng isquvarning status oynasiga sichqonchani yo'naltirdi status oynasida transxabarnikiga o'xshab ketadigan raqamli soat isquvarning qanchadan beri ma'lumot qidirayotganini soatidan tortib sekundigacha ko'rsatib berardi qanchadan beri isquvarning daydeb yurganini tekshirmoqchi bo'lgan syuzan ekrandagi manzaradan lol qolib yuragi bir muddat urishdan to'xtab qolay dedi isquvar to'xtatildi isquvar to'xtatildi hayratlanganidan qizni qattiq yo'tal tutdi nega vahima ichida syuzan isquvarni ishdan qaytarish buyruqlarini telbalarcha titkilay boshladi biroq hech nima topolmadi isquvar o'zidan o'zi o'chirilgan ko'rinadi syuzan bu narsa faqat bir holatda sodir bo'lishi mumkinligini bilardi isquvarga virus tushgan virus zoti dasturchi ishi davomida hamisha uchratishi mumkin bo'lgan eng yoqimsiz ko'ngilsizlik edi kompyuterlar juda aniq buyruqlar asosida ishlagani uchun sodir etilgan eng kichik xato ham katta muammolarni keltirib chiqaradi oddiy tinish belgilarini noto'g'ri qo'llash masalan dasturchi nuqta o'rniga vergul yozib yuborish natijasida butun boshli tizim yer bilan bitta bo'lishi mumkin edi virusning kelib chiqishi syuzanga doim qiziqarli tuyulgan virus tarixi bir ming to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yilda aqshning garvard universitetida yaratilgan dunyodagi ilk elektron hisoblash mashinasi ulkan labrintsimon mark bir bilan bog'liq edi kunlardan bir kuni kompyuterda qandaydir nosozlik vujudga keldi ammo mutaxassislardan hech biri muammoning ildizini topa olmaydi bir necha soatlik izlanishlardan keyin kichik laboratoriya yordamchisi nihoyat nosozlik sababchisini ilg'ab qoldi mittigina tungi kapalak mark birning ichki protsessorlaridan biriga qo'nishi oqibatida qisqa tutashuv bo'lgan ekan o'sha o'sha kompyuterda bo'ladigan nosozlik sababchilariga nisbatan virus atamasi qo'llanilib kelinadi dasturga tushgan virusni aniqlash bir necha kun talab qilinadigan jarayon bo'lib kichkina xatolikni topish uchun minglab dasturlash satrlari ko'zdan kechirilishi 40 uyum somon ichidan jimitdek ignani qidirish bilan barobar sanaladi hozir virusni topishga vaqtim yo'q jin ursin achchiqlandi syuzan unda faqat birgina yo'l bor edi isquvarni ishga tushirish va qaytadan shimoliy dakotani qidirishga jo'natish biroq isquvar hozir bo'lgani kabi yana virus bilan to'qnashib o'chirilib ketish ehtimoli ham yo'q emasdi dasturni qaytadan yozib chiqishga esa syuzanda ham komandorda ham vaqt umuman yo'q edi syuzan qayerda xato qilganiga tushunmasdan isquvarga tikilarkan nimadir yopishmayotganini ilg'adi o'tgan oyda qiz aynan shu isquvardan foydalanganida hech qanday muammo bo'lmagandi nega endi to'satdan nosozlik chiqdi ekan shu on syuzanning quloqlari ostida komandorning so'zlari jarangladi syuzan men isquvarni o'zim jo'natishga urinib ko'rdim ammo u olib kelgan ma'lumot umuman tushunarsiz edi olib kelgan ma'lumot Susan ilk boshini ko'tardi shunday bo'lishi mumkinmi mü? olib kelgan ma'lumot agar isquvar stratmorga ma'lumot olib kelgan bo'lsa demak dastur bip binoyidek ishlayapti ma'lumotni tushunarsizligi esa komandor qidiruv buyrug'ini berayotganida biror xatolikka yo'l qo'yganidan bo'lsa kerak tushunarlimi tushunarsizmi farqi yo'q isquvarning ma'lumot olib qaytishi u o'z funksiyasini normal bajarayotganini bildiradi syuzan isquvari ishdan to'xtaganiga boshqa bir sababi bo'lishi mumkinligini angladi chunki ichki dasturlashdagi kamchiliklar har doim ham dasturlardagi nosozliklar sababchisi bo'lmasdi ba'zan kompyuter plitasiga yig'ilib qolgan chang noto'g'ri quvvatlantirish kabellarning qisqa tutashuvi kabi arzimas ko'ringan tashqi ta'sirlar ham dasturlardagi yaxshigina nosozlikka olib kelardi shunchaki not uchdagi barcha texnika juda mukammal o'rnatilgani sabab qiz bunday ehtimollarni hisobga olmagandi nima qilishi kerakligiga aqli yetgan syuzan darhol o'rnidan turdi va xonaning bir burchagida joylashgan texnik qo'llanmalar saqlanuvchi kitob javoni tomon tez tez odimladi u yerdan kichkinagina ma'lumotnomani topib varoqlashga tutindi birozdan so'ng o'zi qidirgan narsani topdi shekilli yuzi yorishib kompyuterga o'tirdi bir nechta buyruqlarni kiritdi va oxirgi uch soatda berilgan vazifalar ro'yxatini kuta boshladi qiz muammoning ildizi noto'g'ri quvvatlantirish yoki buzuq chip kabi tashqi omillardan bo'lishiga umid qilardi bir necha fursatdan so'ng terminalning chiyillagan tovushini eshitib syuzanning tomir urishi tezlashdi nafasini ichiga yutgancha kompyuter ekraniga tikildi xatolik kodi 22. yozuvni ko'rib syuzanning qalbida umid uchqunladi ekrandagi xatolik kodi isquvarning normal ishlayotganini muammo esa tashqi ta'sir oqibati ekanini ko'rsatardi xatolik kodi yigirma ikki syuzan yigirma ikkinchi kod nimani bildirishini xotirasida tiklashga urindi biroq not uchda bunday xatoliklar juda kam uchragani sababli qiz raqamli kodlarni yoddan bilmasdi qiz yana qo'llanmani titkilab xatolik kodlarini ko'zdan kechirishni boshladi o'n to'qqiz tizim bo'limidagi xatolik yigirma qattiq kuchlanish yigirma bir ma'lumotlar omboridagi xatolik nihoyat qiz 22 raqamga yetib keldi-yu, hayratdan serrayib qoldi vaziyatga tushunmay monitorni ikki martadan qayta tekshirdi xatolik kodi 22. so'ng qoshlarini chimirib qo'llanmani qayta o'qidi 22. qo'lda to'xtatish